O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga va O'zbekiston Respublikasi Transport prokuraturasiga O'zbekiston temir yo'llariga qarashli Buxoro MTU huzuridagi Binokor bekati ishchilari nomidan video murojaat yo'llamoqdamiz. Bizni murojaatimiz mazmuni shundan iboratki, bizni Binokor bekatimizda bo'lib chiqayotgan nohaqgarchilik, ishchilarga nisbatan nohaqlik va ishchilarni xohish istagiga qarshi chiqayotgan smena masalasi, ya'ni smenani qisqartirish va сокращение masalasi. Kambag'allikka qarshi kurashish strategiyasi bo'yicha MTU rahbari Bozorov Alisher Shamilovich 5 smenadan 4 smenalikka o'tkardi. 2025 yil 15 may va 175 buyrug'iga asosan. Ammo kambag'allikka qarshi kurashmayapti, balki kambag'allar sonini orttirishga sababchi bo'lyapti. Buni nima misolida ko'rishimiz mumkin? Kamida bir smenani qisqartirib, 50 ga yaqin ishchini ishsiz qoldirmoqda. Bozorov Alisher Shamilovich chiqarayotgan buyrug'idan oldin har bir ishchini o'rniga o'zini qo'yishini va har bir ishchini oilasiga o'zini oilasini ko'z oldiga keltirishini so'rardim. Va mana bu Binokor bekatida bir oygina, ko'p emas, bir oy ПТС yoki составитель bo'lib ishlashga taklif qilmoqchimiz. Sababi bizni Binokor bekatimizda ekologiyasi juda ham buzilgan. Bu yerda ishlashni o'zi juda qiyin. Birinchisidan, bosh og'ritadi, ko'ngil aynitadi, holsiz lanj qiladi. Shuni hisobiga Binokor bekati tashkil etilgandan buyon 5 smenada ishlab keladi. Ammo buni inobatga olmagan rahbarlar boshqa, ular Buxoro viloyatida yashashadi. Biz Binokor, Navoiy viloyat Binokor stansiyasida ishlaymiz. Ular boshqa viloyatda o'tirib, bizaga nisbatan qaror chiqarishga hech kimni haqqi yo'q. Bu nohaqlik bo'lyapti. Shuni hisobiga biz ishchilar norozi biza. Avvalambor so'ramoqchiman O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichdan va Transport prokuraturasidan bizni Binokor bekatimizda ishchilarga bo'layotgan nohaqlikni oldini olishi va huquqiy amaliy yordam berishlarini so'ramoqchimiz. Bu murojaatimizdan keyin bizni ishchilarimizga ish paytida yoki boshqa payt bosim bo'lishni boshlaydi rahbar tomonidan albatta. Bu uchun Mehnat vazirligi va Respublika kasaba uyushmasi bizni himoyasiga olishini so'ramoqchimiz. 2024 yil, 2023 yil davomida Buxoro MTUni ichki kamomati uchun biz ishchilarni majburlab o'z hisobimizdan БС, ya'ni haq to'lanmaydigan ta'tilga chiqarish uchun majburlab yozdira olishdi. Biz bunga e'tiroz bildirganimizga bizga rahbar tomonidan bosim bo'ldi. Shaxsan mani o'zim bosim ostida ikki marta o'z hisobimdan haq to'lanmaydigan arizani yozganman. Man unga qarshi edim. Mani ham qaramog'imda 3 nafar farzandim bor. Man ham oila boquvchiman, lekin shunga qarshi qilib mandan yozdira oldi. Man.